Bo'ldi, men siz bilan gaplashishni xohlamayman. Tugadi hammasi. Nima? Tugadi dedim. Siqilma do'stim, qaytib kelar. Anchadan beri siqilmagandik, bir siqilamizmi? Faqat bugun. Kelishdik. Yana bir marta oldida ko'rsam, U kalta kessalar ikkiga bir urarkan-da. Qayerda eding? Nimani ovozi? Oshqozonim qornim och. Yur biror narsa yeymiz. Pulim yo'q. Ha, yur menda bor. Yemaysan? Qara, sichqon miya. Ikkovimiz bo'lib yeb to'ymaganimizdan bir o'zing yeb yeb to'yganing yaxshi. Yemaysan. Menga dadam aytgandi. Agar haqiqiy bo'lsa, bittasi yetadi do'stni derdi. Agar kimgadir sen haqingda aytsam, ishonmaydi, ertaga aytyapsan deydi. Albatta ishonmaydi-da. O'lganimga 2 yil bo'ldi-ku.